Hammaga salom do'stlarim. Bugun sizlar bilan birgalikda men Aragon Craft va do'stlarim mana bizning survival videomizga xush kelibsizlar do'stlarim. Bu meni birinchi survival qilayotgan videom. To'g'ri, bundan oldin juda ham ko'p survival qilganman do'stlarim. Bu esa bir g'alati bir survival degan qilishga zo'r bo'lgan bitta world topa oldim do'stlarim. Qiziqib shuni yuklab ko'rdim. Qanday bo'layotgan menimcha dedim. Mana o'zi xaltan g'alati narsalarni ovozi eshitilyapti do'stlarim. Короче, mana hozir sizlar bilan birgalikda survivallarni boshlaymiz do'stlarim. Maza ketdik. Короче, bo'lib bitta kanallarni bitta zo'r bitta survival joyini topib oldim. Men bu yerda paydo qildi hozir meni. Bilmam nimadir g'alati bunaqa crafting table, ya'ni versiya o'zgargan kursiyalar. Yana bunaqa g'alati narsa bilganman. Misol uchun mana bunaqa boltani Minecraftda o'zida ko'rmayman. Lumberjack boltasi ekan, nima desam ekan, bu o'zi o'tin yoradigan odamlarning boltasi bo'lar. O'shanaqa desmasam va dagger bilganman bitta. Yetimani kofe bor menda. Juda ham qiziq kofe. Xo'p, men do'stim ozgina ovqat, keyin mana bu yerda g'alati bir kurkalarni ovozi eshitilyapti. To'xtanglarchi. Bu yerda kurka bormi deyman-da. Keyin g'aq deb, voy. G'aq deb nimadir bilmayman, ularning ovozi kelyapti. Matsam. O'rdalarning ovozi kelyapti do'stlarim. Keyin yana bu yerda menga tanish bilmayman. Короче, bu survival joyda men bilmayman modda ko'p. Voy. Mana shu narsaga kim baq qo'ygan o'zi, men bekorga faqat sovqatish effekti qo'shilmabdi, lekin do'stlarimcha men sovqatish effekti qo'shilmayapsa nima kerak bor? Tushunmadim bular. Короче, xo'p, mayli, men yomg'ir tugaguncha kutaylik. Yomg'irda tomon qor tugaguncha kutaylik bo'lsa. Keyin bo'lsa hech bir ko'rmayapti. Da bo'ldi, mana bir kun kutdim. Mana do'stlarim, qor tugadi. O'zi shaderlarni qaranglar. Yo, yaxshi. Mana. Men bu yerlarda men nima edi? Skeletmi? Men bundan uzoq yurish kerak do'stlar. Yomon bu yaramasdi. Lekin ana bu yerdagi daraxtlarni qiziqtiryapti. Men bu narsalar ham. Tushunursiz, men bu bizdan qachon qochish kerak do'stlarim, qochish kerak. Ozgina yutalim bu do'stlar. O'qitishni bilan olamiz o'qdi. Keyin qiziq yutgan narsam olib boraylik. Yo do'stlarim, rostdan ham kurka, qaranglar buni. Ayiq mana. Ayiqcha mana bu yerda qutb ayig'i do'stlarim urib ko'ramiz, men buni tekshirish uchun. Qani, ko'ch. Voy do'stlarim, bekor urdim, bu xaloflar urmaydi, maydani dagger chalibdi. Yo'qol. Qo'l olinda. O'ldir. Do'stlarim, nima kuchli ekan. Baliq chiqdi menimcha. Super. Baliqni pishiramiz do'stlarim. Qo'yaylik. Bo'ldi. Baliq pishib tursin, ungacha biz kurka olib kelaylik. Joni ketay ekan. Mayli, men ham derdim. Qani kurka voy vaqtgacha. Shu muzli sirpanchiqlik yomanda. Mana bundan go'sht tushamish qilib. Qani? To'xta. Ovozi chiqadi. Mana bu. Ikkita go'sht tushdi. Mana go'sht. Xom kurka deydi. Xom kurka значит. Buni pishirib ko'ramiz bunga hozir. Baliqlarimiz pishibdi. Qani endi buni pishirib ko'raylikchi. Kutaylikchi buni. O'zi xaltan menga ovqat juda ham ko'p bolalar, qaranglar. Lekin o'ylashimcha bu hardcore world bo'lgani uchun bilmayman shuni. Hardcore emas, o'zi rejimga hardga qo'yilgan uchun menga ko'p ovqat berilgan. Do'stlarim, tekshirib ko'rdim, rostdan ham hardga qo'yilgan ekan. Mana kurkamiz pishdi. Mana. Yaxshi. Mana bu joyga boraylik. O'shanga qiziqaman. Quyoncha, qani bu yoqqa kelchi. Jinursin ichidan hech bir chiqmadi. Mana bu yerda ham narsalar va bu qiziqarli daraxt nima bu? Anormi bu? Do'stlarim, men yomon qiziqib ketyapman bu narsaga. Anor. To'g'ri. Anor ekan do'stlarim bu. Ana bu yerda yana nimadir yangi bir mavjudot. Qani ko'raylikchi, nima edi bu? Bu.
O'rta emas-ku. Nima bu? G'ozmi bu? O'rtaymi? Qani bitta ovoz chiqarchi. Nimasan sen? O'rda ekan bolalar. O'ldiramiz kerak go'shi. Oho, dahshatku do'stlarim, botlarga gap yo'q ekan. Men birga boraylik-chi, o'rmonga yana nimadirlar bordir, balki qiziqarliroq. Yana o'rdaylar. O'ldirmaylik, go'shtlarimiz yetarlicha. Mana bu yerda uyacha. Nima uyachasi bu? Tovuq. Tovuqni o'zgartirishibdimi? Qochyapti-ku menda. To'xtay. Real life deyapti-da, tovuqlar qaranglar qochganini. Do'stlarim, yaxshi modga gap bo'lishi mumkin emas, lekin mana normalniy bitta qo'y va mana bu yerda yana bitta tovuqcha. Tovuqlar bizdan qochib ketyapti. Qo'yni kerak o'ldirishim kerak qo'ydi. Nima bilasizlar, o'zingizlar kravat yasaymiz, lekin agarda joni yomon tez ketyapti, shuncha yomon. Nima bular? Do'stlar, xo'rozlar. Yechirursin. Yom turklar xo'rozlarni o'ldirmoqchi. Yo'q. Indama. Endi bu xo'rozchaga indama yo'qol la'nati. Yo'qol. Chinurgur. Mana nima bo'ladi? Xo'rg'analarda qaranglar. Xo'rozlarni lekin bo'plashibdi bolalar. Yo'qol indama xo'rozga. La'nati o'l. Yaramas. Mana bu narsa nima bo'ladi bolalar? Cho'chqami bu? Nima bu? Cho'chqamsan chindan? Cho'chqa bolalar bu. Xo'rozchalarni qaraydi. Ursa cho'qiydimi mana bu? Cho'qiysanmi uka? Qo'yib qarasanmi menga? Yo'q, xo'rozlarni urmaymiz do'stlarim. Xo'rozlar yaxshi. Tovuqlardan ham yaxshi. Menimcha baqa tovuqlar yashasa kerak-da. Bu yerda yurchi ham tovuqlarni shekilli. Juda ham modlar qiziq do'stlarim. Ozgina yutalib boshini suyamanda. Xo'p, mayli do'stlarim. Xo'p, modlar qiziq lekin juda. Короче, bolalar modlar gap yo'q, udar zo'r. Bu yerdagi jo'chalarni ham qiziq. Yuklamagan ekanman, qiziqarli juda ham survival. Lekin ammo nima desam, dagger, nima bu yerda chuqur bor ekan. Do'stlarim, bu chuqurga albatta kirib ko'rishimiz kerak. Do'stlar, menda axir kirka yo'q-ku. Kirka berishmabdi menda. Kirka kerak. Go'shtlarni pishirib olay. Hoppa. Yaxshi. Bu pishmagan kurka. Kurka deyapman, o'rday. Bu yaqinda yana qor yoqqani uchun men birga qor boshyapti. Xo'p, o'zi bizda birinchi daraja. Modlarga gap bo'lishi mumkin emas. Qiziq juda ham. Qitdan olgan. Nahotki tuxummi bu? Tuxum do'stlarim. O'rday tuxumi? Yesa bo'ladimi yo otsa bo'ladimi? Otyordim buni. Otyor ekan. Hoppa, qani. Mana g'alati ish qilyapti bu. Fuf demay, nima qilyapti? Lekin bekor qilindi deymanda shuni. Mana shu daraxt bilan panaxib turadi, adashmasam. Mayli, o'rday jonlar kechirasizlar. Uylaringni panasini yo'qotgan uchun mayli, uylaringni boshqa joyga ko'chirib tashlab balki. Xo'p, daraxt yig'dik. Mana kiyamizdan go'shtlar pishdi o'zi. Unga kiraylikchi, bunga chiqib, ovozi shamol eshitdi. Do'stlar, to'xtanglar-da. Mana bunga yog'och qani? Qani yog'och? Yo do'stlarim. Nima bo'ladi bular? Qurol yarog'lar. Ancha ko'p. Yo. Neydi bu? Jazolovchi. Temir kama. Uzun boltalar. Dahshat-ku bular. Nima ko'p? Do'stlarim biza unaqa klub yasasak bo'lagan tayoq. Do'stlarim, judayam zo'r mod qaranglar. Voy bolalar, dahshatli. Mana shuncha yomonda.
Tezlash bad yopmasa hozir bizani o'ldirib ketishi mumkin man bular. Yasa tezlash. Bilan yopib qo'yaylik. Tunoshun kelyapti bittasi. Nimam ne? Ye. Tunoshun. Qayerdan o'tdi mana? Birini ham yop. Yo'q bo'ldi. Qo'lmam ne sindirish qiyin. Bo'ldi do'stlar mana. Yo'qoldiga. Qani o'zimizga bitta versiya yasaylik. Masa. Qo'shimcha cho'p yasaymiz zombilar. Baribir yo'qolmabdilar lekin shu zombilar. Buni qo'yamiz endi. Takirga solay o'zimga. Xo'p, yana messam bo'lar ekan bolalar. Narsalar qani boyanki. Boyanki narsalar. Amalga kirsam. Mana. Bu g'alati qurollarmi? Qiziq. Albatta yog'och deysa musor bo'ladi bularni kerak yo'q. Bu bitta loot qilishga joylab qo'shmayapmikan? Mana qor tez yog'ishi yomon ekanda. Tosh yig'ishim kerak ekan o'zim. Mana bu toshlarni olsammikan yo'q? Yo'q, bilan tinchmi? Eng qizig'i ham bor. Yeysa bo'lar ekan buni. Yo'q, shiptasin. Mana bu narsani kerak yo'q. Ashaq ikaylik. Ozgina kutamiz endi do'stlar. Lekin modlarga gap yo'q, baho beringlar do'stlarim. Bolalar mana tugadi o'zi yana o'gan. Nima aytishni, qoram tugadi. Chiqaylik endi. Yomon bu mag'rur bo'ldi ekan. Negadir bir g'alati bir chinni jami. Yog'ochlarni ko'rinmaydi. En gapni bolalar bu. Bunlarni pishirishga qo'yaylik. Xo'p. Mana bizani uychamiz sher demak. Shu bizani uychamiz. Endi bitta tosh kovlashga tushib kelsak. Qani? Hoppa. Kurkalar ko'pmi olimga? O'lo deydim. Yomon ham qiziq do'stlarim. Modga qitim topganimga qiziqayotgan bo'lsanglar do'stlarim albatta yozib qoldiringlar lekin. Shu karta pul oldim bitta oddiy qorli. Modlarni joylashtirdim. Juda ham bir qiziq mod ekan. O'zim unchalik qiziq bo'ladi o'ylamam lekin. Toshning orqasidan granit chiqdi. Shu lekin bitta mod qo'shish esimdan chiqdi. Sovqatish modi do'stlarim. Qish bo'ladi, sovqatmayman. Endi do'stlarim qaranglar, yangi yilga o'zi bir kun qoldi. Ertasi kuni yangi yil. Mana qishga endi qishli modni yuklaymiz do'stlarim. Xo'p, mayli bolalar masa. Gap bilan mana shuncha toshga oladik. Mana bu yerda ko'mir borku. Ko'ramiz buni. Mandir ovoz kelimi yo menga eshitilmi shunday do'stlarim? Sizlar ham eshitdinglarmi? Mandir deymi? Qo'rqinchli bir faqat tovush keldi. Yo faqat menga eshitilmi yoki ovoz? Do'stlarim o'zi yangi versiyaga bir musirda bir odam qo'rqitadigan tovushlar qo'shilgan edi. Shunisi yoqmaydi menga. O'zimcha bir survival qilaman deb shu konga kiraman. Bir g'alati bir xirobli ovoz kelami? Bir qo'rqinchli modlarni ovoz kelami? Mana shunday qo'rqitadi odamni do'stlarim. Mana shu do'stlar umuman yoqmaydi menga. Ko'proq tosh yig'aylikchi balki o'shanaqa qurollardan yasab ko'ramiz do'stlarim. Mayli. Yana bir nechta toshga olaychi. Xo'p, o'zi kirkam sinib bo'ldi do'stlarim. Mayli, qaraylik, qani singuncha kovlaylikchi. O'zi ko'rinmay kovlayman. Yondirishga narsam bo'lsa. Mayli, har ehtimolga qarshi kovlaylikchi.
O ana şimdi. Böyle indi bağdan çıkıp bir tane dostlarım. Hop mayli. Gitti bir yurda. Hani hoppa. Hani hoppa böyle çıkıvalı dostlar. Kim bu? Anaqa gibi neydi? Har xil joyda paydo bo'ldi. Yaxshimisiz, bratimizni ko'rganingizdan xursandman. Kurka go'shti yeysizmi? Yoki steak, baliq. Mana shoshqaloqlaysiz. Keyinchi nima sotaygansiz? U sizni bilamanku. Buyoqdagi narsalar sotasiz. Xo'p, bolalar mayli. Bunaqa narsalarni ko'rib oldim, qaranglar. Nimalar yeysa bo'ladi. Bunaqa narsaga qiziqdim, yasab ko'rdim. Mamiga вообще qiziqyapman. Yo, mamiga. Nima bu? Katana. Katana yasaymiz albatta. O'sha machete keraksiz. Buni ham yasash orzuyim, lekin keraksiz. Bu narsaga ham qiziqdim, lekin toshda albatta tejash kerak. Shuning uchun biz o'zimizga bitta anaqa yasay olamiz. Ya'ni tosh kirka. Nima yassam kerak? Pechga kerak emas. Yo'q, pechga kerak ekan. Bosh temir topsam mabodo eritishga baribir kerak-ku. Lekin men bu qo'limga aralada inventarni ochsam, o'zi vahshiy uzun narsa-da bu. Men ham olarak qani kechqurun moblar sinab ko'ramiz. Xo'p, mana bu yerda nima bu? Nima bo'ldi? Puxmi? Bolalar bu nima puxmi bu? Yo. Voy, bля, puxmi nima edi bu? Menga teginmagan ma'qul. Puxga o'xshayapti bolalar. Baqa ham bor-ku. Yana qillayadir bor. Kim chitishib ketgan baqa? Biradimi siz chitdingizmi? Shu aytsangiz, ana bu butalarni arasiga o'tib ketsangiz o'lasizmi? Shu chitishib ketish endi uyat-da sizga. Shuna katta odam. Voy, do'stlar, qaranglar qilgan ishini. Men bu kofeni lekin nima ichib bo'lmayapti. Jinursun. Men kofeni ichib bo'lmayotgan, demak, brat kimni uryapti? Bekor urdim, bo'ldi. Jim. Tuplaydi yaramas. Nima bu? Ushlab ko'raman endi shu qo'lim bilan. Qani? Bola. Блядь, сука, блядь, puh ekan-ku, rostdan voy, bola, puh. Black. Nima edi bu? Bana qo'lma qanday keldi bu? Bolani mobla chiqdi, sinab ko'raylikchi. Bilan shu katanadan boshlaymiz. Ana bu yerda zombidan boshlaymiz. Qani bratishga. Hoppa. Yo'q bola, so'gan. Jinur. Yo'qol, yo'qol. Qoch. Bunu olaylikchi. Yo'qol. Sekinlashtirib qo'yganman. Qani bratanga. Sinab ko'raylikchi. Katanani nima yaramas, nima o'lib ket. Dahshat. Bola qaraylar, o'zi toshligi shunday solyapti, demak buni temirli, olmosli, nezirikligini o'ylab ko'ravering o'zinglar. Bu bilan tezlik bilan solsa ham bo'ladi. Yo'q, iltimos, yo'q. Kel, endi kir. Sol. Bola, yo'q. Ye, mana ye. Slash. Hadi yo'q, shiradi slash. Qo'l yopdik. Bola, voy. Sekinlash yo'qoldi. Narsa o'q qolib ketdi, yaramasdi. Survival, lekin bilmam, qandaydir zerikarli emas. Zerikarli. Yo'q. Zerikarli emas, lekin zerikarli. Qandaydir g'alati bir. Atrofimda hech narsa yo'q. Lekin qiziqarli hayvonlar, qiziqarli ovqatlar yey. Bu kofe ichib ko'raylik, ichib ko'raykan. Qani? Ana ichib qo'ydi. Bush chashka bo'lib qoldi. Keramik ekan, qo'yil.
No do'stlar, men bilan jon qaranglar. Urganga yarasha ekanda. Xo'p, mayli, uxlaylik bo'lmasa. Aytmoqchi, bunga uxlash tugmasi ham bor ichida. Hozir qani topaylikchi. Uxlab ko'ramiz. Buni qila olaylik. Qani top. Bir baloq topdim, mana turdik. Уже mana ertalab bo'lyapti adashmasam. Chunki hamma joy qizargan. Ammo lekin qor tez yog'ar ekan do'stlar. Mana shuni so'man ekan. Yo'q, qo'ydi. Yo'q, jang qilish lapatkasi. Bunaqasi o'ylamadim lekin. Mana bu narsa-chi? Bu o'roqmi, nima edi bu? Ertalab bo'lmayapti shekilli. Yo, ertalab bo'lyaptimi? Da, bo'ldi, ertalab bo'lyapti. Kutaylikchi. Hali ham kutyapti. Mana ertalab bo'ldi, mana. Ana ham tugadi. Ana yerdan zombilar kelyapti olimga. Qani kelaringchi, bratishkalar. Mana bir kallangga solaman. O'ylasan. Juda bitta zarba o'ldirdi. Yana aytmoqchi, bular yongan-ku. Keling, bu sovuqligiga sanab ko'ramiz. Buni ustida, buni qo'ldan mazur bu. O'zini do'stdan yeb qo'ygan shekilli. Qani, ur buni. Ur. O'ldi mana. Kurkan qaraylik. Nima edi bu? Kurka. Bo'ldi. Kurka boqadi yerlar bu ham bolalar oramizga. Nima edi buni? Aytyoringlar-da. Mod endi qo'shganman, kurkaga ovqat ham bo'lsa kerak balki. Xo'p, bolalar, bir explore qilib ko'raylikchi joylarni. Biron joylarni aylanib, balki strukturalar bordir, kim bilsin. Mana bu yerlarda borib ko'raylikchi. Tiks dalalar, keng dalalar, bu yerda o'rmon bor ekan mana bu yerda. Ana bu yerdagi kurkalar chichkami deyman men bu yerda. Bilsam, balachasi. Yo'q, maydoniga qordicha yo'qolib qoladi bu. Qanday boqyapsizlar buni qishga? Yo'q, bu maydagina yo'qolib qoladi. Ovozini eshitdim. Dedim, nima deydi? U amba ayiqqasini aylikchi. Qani bratishga sani boya. O'rayni o'ldirdim sani. O'zing ham o'lasan. Yomon oldi lekin. Imom ayiq balast o'ylaman bu. Quyon. No, mayli, xo'p. Bitta stek yo'li. Hech qanaqa joylar yo'q shekilli, do'stlarim. Yurayim, yo'l bordi mana ayiq. Menga boshqa ayiq o'ldirish kerak emas, do'stlar. Men birdan qaraylikchi. Hech narsa yo'qmi deyman-da? G'or bor ekan lekin. Shuni bildimki, g'or bor ekan. Anchagina chuqur ekan, anchadan yorug'lik ham kelyapti. Xo'p, mana-ku. Joy. Qanaqa joy bu? Menga qiziq bunaqa narsalar ekan. Shuncha narsa yig'imiz, do'stlarim. Har ehtimolga qarshi kamon ham olib qo'y, balki banditlar makoni bu. Hayır, ana bu yerda kimdir bu? Kimdir yuribdi-da. Qiziq uychanmi? Men bilmaydi. Mana do'stlarim, kallasiga qarayni qo'yib kuygan bu. Bu bilmaydi. Lekin qani yo, bizga tashlanmayapti. Kim bu? Kitmon qo'lda. Mana sen fermermisan? Mana qishloq. Fermer. Fermer ekan bu. Dikkat. Qiziq, juda ham zo'r bolalar. Uychasini qaranglar. Parnikchasi ichida qaranglar sizlar. Strukturaga gap bo'lishi mumkin emas lekin. Xo'p, mayli, bolta olib qo'yaylik, uyini buzib qo'yaman. Uyini ichini qaranglar. Narsalarni qarang. Nima bu? Bulberi, qandaydir ana bu shirinlik. Turnip, turib va mana shunaqa narsadan tayyorlangan pichinimi narsa bo'lmaydi. Do'stlarim, anorni sharbati to'laylikchi. Bo'lmaydi degan umiddaman men. Menda bu brokoli, buni ichidachi, pomidor, bunaqa nima desamkin, nima aytsam, jo'xori,
Uzumdan qilingan sharbat. Uychasi zo'r-ku buni. Dahshat do'stlarim, modni qaranglar zo'rlik. Bo'linmaydi. Mevami bular? Neydi bular? Olib ko'raylik chiptasini. Sindirib qo'ydimki. Nima bu? Nokmi? Nokku bu. Umid qilamanki, anavi bola mendan xafa bo'lmaydi bolalar. Men bularni ham sindirib ketaymi, mayli, bechoram o'zi ham qolsin. Lekin yomon. Ya haqiqiy o'yinchi o'xshagan bolalar lekin. Qanday? Xafa bo'lmaysanmi? Men bularni ham olaman. Men buni sovg'a qilaylik bolalar bunga. To'xta, Mana senga sovg'a. Mana shu qo'shib. Uni ichiga kirib ko'raylik. Firmachani qaranglar bolalar. Partikchani qaranglar qiziqligini. Zo'rku. Undan keyin men ash bachcha bilan yashayman. Rozimisan men bilan yashashga? To'rog'i. Men dedim. Bolalar zo'r joyga yashaykan-ku. Ya men dedim. Bu orqamdan kirib keldi-ku. Xafa bo'lmaysan, narsalarning bir ikkitasi olin. Tayyor yotog'i. Zo'r. Pul bolalar, buni zo'r joy. O'sha videomiz ham o'ziga tugadi. Mana bolalar, videoni ham o'z oxiriga yetkazdim. Mana bunaqa narsachalar qiziqarli. O'zingizlar ko'rdinglar mana. Qiziqarli buni. Katana chindan ham вообще o'zim ekan. Xuddi Yaponiyaning katanalarida. Mayli, men e'tibor bermaymiz do'stlar, mana videoni ham o'zi pashti tugab bo'ldi. Pashti mana o'zi obshi tugab bo'ldi. Yarim soat bo'libdi pashti. Mayli do'stlarim, mana agar sizlar video yoqqan bo'lsa, albatta like bosinglar, fikrlaringizni kommentda yozib qoldiringlar. Va mana video oxirigacha ko'rganlaringiz uchun katta rahmat sizlarga do'stlarim. Va agar modlar yoqqan bo'lsa, sizlarga ham yaqinda Telegram kanal ochishim mumkin, o'shanga tayyorlab beraman. Mayli do'stlarim, albatta izohlaringizni qoldirsanglar-da. Bizga kerak emas, o'zimizning zo'r modlarimiz bo'lsa-la, men ochitmayman. Bosh og'riq bo'lmaydi menga ham. O'zi bosh og'riq emas do'stlarim. Nima ham derdim, modlar lekin chinam gap yo'q. Xullas, mana shunaqa fermer uychasiga kelib tugaygan videomiz. O'zi vaqtim ham tig'iziydi do'stlarim. Xo'p, mayli, bo'lmasa videoni tugataman. Keyingi videolargacha ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Bo'lmasa, bo'pti do'stlarim.